Chet elga ishlash yoki safarga chiqish uchun albatta xorijga chiqish biometrik pasporti talab etiladi. Xorijga chiqish biometrik pasportini olish uchun fuqarolar arizani o'z xohishiga ko'ra migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'linmalari, davlat xizmatlari markazlari yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali olishlari mumkin. Aynı kullarda xorijga mehnat qilish yoki safarga ketayotgan fuqarolar uchun eslatma broshura shaklidagi materiallar tarqatilmoqda. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari xorijga chiqadigan hollarda ularga xorijga chiqish biometrik pasporti rasmiylashtiriladi. Xorijdagi O'zbekiston Respublikasi fuqarolari ham xorijga chiqish biometrik pasportiga ega bo'lishlari shart. Xorijga chiqish biometrik pasporti har qanday davlatga chiqish uchun haqiqiydir. Xorijda doimiy yashayotgan va doimiy konsullik ro'yxatida turadigan O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining xorijga chiqish biometrik pasporti uning egasi O'zbekiston Respublikasi hududida bo'lgan davrda shaxsni tasdiqlovchi hujjat hisoblanib, davlat xizmatlaridan foydalanish uchun haqiqiydir. Xorijga chiqish biometrik pasporti O'zbekiston Respublikasining mulkidir va uning egasi O'zbekiston Respublikasining himoyasida bo'ladi. Xorijga chiqish biometrik pasporti fuqarolarga quyidagi amal qilish muddatlariga beriladi. Tug'ilgan kunidan boshlab 1 yoshgacha 2 yil muddatga, 1 yoshdan 25 yoshgacha 5 yil muddatga, 25 yoshdan oshgan shaxslarga 10 yil muddatga. Amal qilish muddati tugagandan keyin xorijga chiqish biometrik pasporti ma'lumotlarni yig'ish punktiga topshiriladi. Xorijga chiqish biometrik pasporti blankasi qat'iy hisobga olinadigan hujjat hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi huzuridagi Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi bilan Ichki ishlar vazirligi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bosh boshqarmasi hamkorligida xorijga mehnat qilish uchun ketayotgan fuqarolarga eslatma broshura shaklidagi tarqatma material tayyorlandi. Ushbu tarqatma materialda xorijga mehnat faoliyatini amalga oshirish uchun ketayotgan fuqarolarga huquqiy yordam ko'rsatish bo'yicha normativ huquqiy hujjatlar talablari, zaruriy tavsiyalar, huquq va manfaatlar buzilganda xorijda murojaat qilinishi mumkin bo'lgan muassasalar haqida ma'lumotlar kiritilgan bo'lib, ushbu broshuralar aeroport va vokzallarda xorijga ketayotgan fuqarolarga tarqatilmoqda.